Efirda vaziyat 24 hozir e'tiboringizga havola etiladigan holat ham sizni befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Yo'l patrul xizmati inspektori Malibu avtomobiliga to'xtash ishorasini berdi. Avtomobil ancha nariga borib to'xtadi va asta ortiga yurib keldi. Inspektor uning oldiga borib o'zini tanishtirdi. Shomli inspektor Abdujalil, hujjatlar. Inspektor, Murodjon shahar inspektor, hujjatlaringiz saxtim qolsin. Hujjatlaringiz saxtim qolsin. Menga taqdim qilishingiz kerak. Tushunmadim sizni. Muomalangizni to'g'rilab oling. Muomalangizni to'g'rilab oling. Hujjatlaringiz saxtim qolingmi? Vazirlar mahkamasining 975 sonli menga hujjatingizni taqdim qiling. Inspektorman. Ana inspektor. Oldiga turib oling. Murodjon shahar inspektoriman. Hujjatlaringiz saxtim qolsin. Kim islom? Tomoshabinlarimiz to'g'ri xulosa chiqarib olishlari uchun body kameradan olingan videolavhani asl holicha ko'rsatdik. Ko'pincha inspektor qo'pollik qildi, o'zini tanishtirmadi degan ayblarni eshitamiz. Ammo bu yerda xodim haydovchi oldiga borib o'zini tanishtirdi. Lekin kibr va mamallikka berilgan haydovchi xodimga bepisand muomalada bo'lib hujjatlarini bermadi. Shundan so'ng voqealar rivoji o'zgacha tus oldi. Voqea joyiga yordamchi kuchlar chaqirildi. Holat rasmiylashtirildi. To'plangan hujjatlar mazmunan ko'rib chiqishlik uchun Nurafshon shahar jinoiy sudiga chiqarildi. Sud raisi ular bilan batafsil tanishib, ayblanuvchiga so'z berdi. E'tibor qiling, haydovchi hali ham kibrda. Hokimiyatdan chiqdim, Toshkent shahar ketib turganimda, o'ng tomonda yurganimda, yonimda bir kishi bor edi. Shu gaplashib ketib turganim. Unga ay xodim to'xtatyapti-ku, men bilgan, men to'xtatib turganini ham tushunmadim. Yonimda odam aytdi, to'xtat dedi. O'tib ketganimdan keyin to'xtadim-da. Nima aytdimki, qaroqchiga o'xshaysiz. Tanishtiring o'zingizni dedim. Kimsiz, nima deb tanishtiring bu masalani. Tanishtirdi, keyin o'sha yerda hujjatlarni ishdi. Qaysi qana hujjat so'rasam, shaxsingizni tasdiqlaydigan hujjat shu, prava berdim. Voli ungacha do etibo o'sha o'sha masala bo'lguncha evakuator chaqirishdi, IPPS chaqirishdi. Keyin o'sha PPSlar Ray nimaga boramiz deyishdi. Ichki ishlar bo'limi. Nima uchun deyapman? Nima qildimki men ichki ishlar bo'limiga boraman deyapman. Men birorta narsa qilmadim-ku ikki boray degan deyapman. Men gayi xodimi bilan to'xtatdi, to'xtadim deyapman. So'radi, bermayman. Boshida bermadi deyishyapti. Boshida so'ragan yo'q, men so'rayapman, nima beray deyapman. Shaxsiy tasdiqlangan hujjat ish, body kamerangiz ishlaydimi, nima? O'zingizga qarshi ishlaydiku bu body kamera deyapman. Hech kimga ishdimi, ortiqcha harakat ham qilmadim, bezorlik ham qilmadim. Men tushuntirmoqchi bo'ldim, mani hech kim ishitmadi. Balki men o'sha tushuntirishni bilmaganligim uchun shu holatga kelgandir. Shundan so'ng so'z navbati yo'l patrul xizmati inspektoriga berildi. U sud raisiga voqeani so'zlab berar ekan, aytilgan gaplarini body kameradan olingan tasvirlar bilan to'ldirdi. Hech qanaqa hujjat bermadilar, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, dalolatnoma qildik. Qilgandan keyin shaxslarni aniqlash uchun shaxsingizni tasdiqlovchi nima hujjatingiz bor deganimda haydovchilik guvohnomasini olib berdilar. Shu muomalani qilyaptilar. Kimlargadir telefon qilib, bir chekkaga borib turib, kelib turib, nima haqqing bor, nima haqqing bor deb turib, faqat shunaqa salla o'xshay qaroqchiga o'xshab to'xtatyapsan deb yo'q. Xolislarni chaqirdik, xolislarni chaqirib yonimizda turinglar desa, xolislarga qarab salla quloqmiz salla deb gapirib ketyaptilar. Shu holat yuzasidan body kamera ham ishlab turibdi. Shundan telefonga o'sha anaqasini video tasmasini olib oldim. Shuni iloji qo'yib bersam. Lavhalarni ko'rgan sud raisi yana haydovchiga yuzlandi. Aytilgan gaplarning isbotini ko'rgan haydovchi muomalasini butkul o'zgartirdi. U endi asabiy holda bo'lganligini, nimalar deganini eslay olmasligini aytdi. Sud zalga guvohlarni taklif etdi. Ular ham haydovchining qo'pollik qilganligini, xodimlarni mensimasdan kibr bilan haqoratli so'zlar aytganligini, hujjatlarini berishdan bosh tortganligini tasdiqlashdi. Navbatchilik qismi tomonidan menga berilgan chaqiruv yuzasidan voqea joyiga yetib kelganimda so'kinib haqorat qilayotganligi hamda ichki ishlar xodimiga bo'ysunmaganligini guvohi bo'ldim. Aytilgan u eshitganlarini qonun tarozisiga solgan sud raisi hukmni e'lon qildi. Sud qaror qabul qildi. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi va 194 moddasi birinchi qismida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilganlikda ayblanib topilsin va unga
O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183 moddasi bilan 5 yilga ma'muriy qamoq jazosi qo'llansin. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194 moddasi 1 qismi bilan esa bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobar miqdorda 245 ming so'm jarima jazosi qo'llansin. Jarima to'lash bilan qutulib ketaman degan xayolda o'tirgan 4 nafar farzandning otasi, qurilish ishlari bilan shug'ullanuvchi mas'uliyati cheklangan jamiyatda rais bo'lgan haydovchi hukmni eshitib esankirab qoldi. Sudyadanmi, shu menga eng yengil shtrafmi, shtraf jazosini qo'llashingizni so'rayman. Shu men ishxonam bor, mas'uliyatim bor, oilam bor, farzandlarim bor. 5 sutka o'tirishim yo 15 sutka o'tirishim shart emas. G'ish qolipdan ko'chib bo'ldi. Endi dotvoy qilishni ham, tavba tazarru aytishning ham foydasi yo'q. Qonun o'z so'zini aytdi. Uni bajarishga barcha birdek majbur. Bilmayin bosdim tikanni, tortadurman jabrini deganlari shu bo'lsa kerak. Angren shahrida yo'l patrul xizmati inspektorlari bilan transport vazirligining viloyat boshqarmasi xodimlari hamkorlikda reyd tashkil etildi. Birin-ketin transport vositalari to'xtatilib tekshirila boshlandi. Yo'l patrul xizmati inspektori Damas rusumli transport vositasiga to'xtash ishorasini berdi, ammo haydovchi to'xtash o'rniga tezlikni oshirib ketib qoldi. Inspektor haydovchini to'xtatish chorasini ko'radi. Yo'l-yo'lakay hamkasblarni aloqa vositasi orqali yordamga chaqiradi. Keyingi chorrahada turgan inspektor avtomobil oldiga chiqib to'xtash ishorasini berdi, lekin haydovchi to'xtashni xayoliga ham keltirmaydi. Ta'qib oxirgacha davom etdi va avtomobil to'xtatildi. Haydovchi xodimlarga faol qarshilik ko'rsatib, ularni haqoratlab, qonuniy talabga bo'ysunmadi. Atrofga odamlar yig'ilib, ko'pchilikning tinchligi buzildi. Ko'rilgan choralar natijasida haydovchi ichki ishlar bo'limiga olib borildi. Unga nisbatan hujjatlar rasmiylashtirilib, o'rnatilgan tartibda sudga oshirildi. Sud ularni o'rganib chiqib, holatga nisbatan qonuniy bahosini berdi. Inspektor o'rtaga chiqmayan to'xtatdi. To'xtamasdan ketdim keyin. Yo'lda yana bittaga to'xtatdi, aziyani oldi. Undan yonidan o'tib, to'xtamasdan ketib, dvadogacha to'xtamasdan uyda oldiga to'xtadim. Xotin bolchig'ini olib ketishim kerak edi, bular meni olib ketaman deb shu yerda picha tortish bo'ldi. Qarshilik ko'rsatib, keyin operativga chaqirdi bular. Shunga narishimga sabab ketdi keyin. Haydovchi qilmishiga yarasha jazosini oldi. Unga nisbatan 10 sutka ma'muriy qamoq jazosi belgilandi.